Dasturimiz davom etadi. Inson bilib-bilmay jinoyatga qo'l ursa, u albatta jazosini oladi. Adashib jinoyat yo'liga kirgan va qilmishidan astoydil pushaymon bo'lganlar orasida af etiruvchilar ham bo'ladi. Bundan to'g'ri xulosa chiqarib, hayotini izga solayotganlar, ezgu ishlarga bel bog'laganlar ko'p. Ammo o'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas degan naqlda ish tutib, avval sodir etgan jinoyatiga yana qo'l urayotganlar ham yo'q emas. Poytaxtimizda o'g'irlik qilib muqaddam sudlangan fuqaro endi talonchilikka qo'l urdi. Talonchilik esa kuzatuv kameralariga tushib qoldi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumani Hamidonimjon metro bekatining yer osti yo'lini kesib o'tayotgan fuqaro Sattorovaga kutilmaganda noma'lum shaxs hujum qilib, bo'yindagi tilla zanjir taqinchog'ini tortib olib, voqea joyidan yashirinadi. Jabrlanuvchi yuz bergan voqea haqida shu zahoti Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga murojaat qildi. Jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida mazkur jinoyatni 1991-yil Toshkent shahrida tug'ilgan, hozirda Angren shahrida istiqomat qiluvchi fuqaro sodir etganligi aniqlandi va qo'lga olindi. Holat yuzasidan voqea joyiga zudlik bilan yetib borilib, tezkor surishtiruv ishlari amalga oshirildi. Shuning natijasida hudud o'rnatilgan video kamera hamda guvohlar so'roq qilinib, noma'lum shaxsni aniqlash maqsadida ishlar tashkil qilindi. Shu orada ushbu jinoyatni Akbar ismli shaxs sodir qilganligi aniqlandi. Shu sababli zudlik bilan tezkor guruh Angren shahriga yetib borib, Akbar ismli shaxs qo'lga olinib, tergov bo'limiga taqdim qilindi. Jabrlanuvchining so'zlariga ko'ra, shu kuni soat 15:30 larda u metro stansiyasidan tashqariga chiqib, uyi tomon harakatlana boshlaydi. Shu payt noma'lum shaxs orqasidan tushib, uni kuzatib kelayotgandek bo'ladi. Jinoyat sodir etib, maqsadiga erishgan shaxs qo'lga kiritgan o'ljasini Farhod dehqon bozoriga borib, 1,5 million so'mga sotib yuboradi. O'g'irlangan tilla zanjirning asl bahosi esa 5 million so'mga teng bo'lgan. Metrodan chiqdim, shu ayolni ketidan o'sha tomongacha kuzatib bordim. Shu tomonda shu spochkasini oldim, qaytib kelib bunaqasi chiqib ketdim. Alisher ismli shaxs talonchilik, ya'ni o'zgalar mulkini ochiq-ochiq talon-taroj qilishda ifodalangan Jinoyat kodeksining 166 moddasi nazarda tutilgan jinoyatni sodir qilganligi sababli unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining turli moddalar bilan sudlangan ushbu shaxs o'ziga tegishli xulosa chiqarmagan ko'rinadi. Aks holda ojiza ayolning mulkiga ko'z olaytirib, talonchilik sodir etmagan bo'lar edi. Endi u qilmishi uchun qonun oldida javob beradi. We'll be right back.